Assalomu alaykum Xorazm e'lonlar kanalining obunachilari. Bugun sizlar bilan birgalikda Urganch 8 blok bozori 1-blok 5-magazin oltin ayabkamizning magazinga keldik. O'tgan videomizda e'lon qildik. Og'abek oltin ayabkangiz rostdan oltin ekan, lekin zo'r narxlarni qo'yib berdilar deb so'ntirdiysizlar. Shuning uchun shu munosabat bilan yana yangi tovarlarni arzon narxda qo'yib beraman deb tutdilar. Ota-onalar bu videoni oxirigacha ko'ringlar va yakunlaringizga tarqatib qo'yinglar. 8-martda menimcha opola so'nishidan tashqari bolalarni ham so'ntiraman, jiyalarni so'ntiraman degan obunachilarimizni oxiridan ko'rarsiz. O'ng tomonimiz gipermarket tomonidan kelaverishimizda oxirgi blok, o'ng tomonimizdan 5-magazin, bu yon tomonimiz Infinbankdan ko'rinib turibdi obunachilar, qarang. Yine Infinbankdan kelishimiz bilan 5-magazin ko'rmay o'tishning iloji yo'q. Yana shuni yozib qo'yibdilar obunachilar. Giramiz va dangal narxlar bilan danishamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Oltin ayabka. Yaxshimisiz? Bayramlaringiz bilan 8-mart. Hormanglar. Rahmat. Obunachilarimizga endi nov yangiliklarni qilib berasiz. O'tgan videomizda uspet aytgan bo'ldi, aytmagan bo'ldi. Shuning uchun bir qayta bir yangi yo'jaysan qo'yib bermaysizmi? Beramiz. Og'abek evvelki safar kısımda ko'p odam, "Eli bize indi eshitdik, indi ko'rdik" deb ko'p odam telefon etib turibdilar, hozircha gap turibdilar. Shuncha tovarimizni yana chiqargandan yana 40 ming so'mdan toza tovarlar keldik, yana tashab, yana shu 40 mingdan beracakmiz Og'abek. 40 ming so'm. Hava, shu bolalar moda etib giysalar, ana. Ey, salomat bo'ling. Menimcha dim so'nadilar. Hozir birinchi chetda obzor qilsak, novajarimiz bor, rostdan 40 ming so'mdan. Ina Og'abek, shular hammasi Aha. 40 ming so'm. Shu qarang, shular ham 40 ming so'm, bahorgi. Ava, hammasi bahorgi. Yangi. Orqasindagilar ham, Ava 40 ming. bu yerda sportivkan ustidan bor ekan bu. Ava, elde zamokli yıllar ham baynamini. Aha, pol zamok, zamok. Pol zamok emas, poni zamok. Poni zamok, kapishonli. Ava, kapishonli. Keyin inaminilla bayna Podroskoy ulurak balla uchun 40 mingmi? Ava, bam 40 ming. Ina bular ham 40 ming. Shular hammi? Ava. Bu adashmasam Hudi deb aytiladi. 40 ming so'mmi? Ava, 40 ming so'm. Zo'r. Inaminilla Og'abek. Bular ham ina. Bu ichi bilanmi yo ustimi to'liq? Yo'q, bu o'zi ko'ri. Bu novaj buyum chiqib turadi. Bu modasi imindan. Ha, obbankami ya. Obbanki. Aha. Ina iminilla bu kapishonli. 40 mingmi bular ham? Bam 40 ming ina. Bahorgi bular. 40 ming so'm. Yupqa xilisidan. Bahorgi vajammasi. Yoz sezon o'tgan vajamas. Ava, o'zi klientlarim ko'rib turibdi, gap turibdi, Xudoga shukr. Shuning uchun endi yana bir net beral deb turibman, yana ko'rdik. Endi bildik deb turibdilar-da, endi ko'rdik deb. Sizlarningiz bo'lgani, ko'p bo'lgani üst-üstüne chiqqan. Ketib turibdi-da. Shuning uchun ava. Yana iminilla baynami, bu ham boshini tortib kiysa ham bo'ladi. Ha, bu qizlarga o'xshaydi bu. Bu o'g'il balanki bu. Yana bular qizlarki yana. Orqasida imini koftalar ham bayna. 40 ming so'm, 40 ming so'm. Materialni o'shak ko'ring, dimzo'r. Bu ko'p, yumshoqqina ekan lekin. Orqasindagilar ham 40 mingmi? Ava, hammasi 40 ming so'm. Saylab olaveradilar. Ava, saylab yurib olaveradi. Ina bular ham 40 ming so'm ina. Depadagilarmi? Ava. Endi seri, kletkali, panda 40 ming so'mmi shular? Ava, hammasi. Kiyimini go'ynakimizni ko'ring. Kichkintoy qizlara ichidan vodolaska bilan giysam bo'ladi, bir koftishka bilan. Aha. Keyin yozda o'zini giysib qo'ysam bo'ladi. Yubka jinsi bu. Birinchisi Bu ham 40 ming so'm Og'abek. 40 ming so'm. Ava. Yozgi, bahorgi yozgida endi. Birinchisi 40 ming so'm. Hamma narsa Og'abek aytib turibman 40 ming so'm. Oltin ayabki. Obunachilar kommentariyada yozib qoling, rostdan 40 ming so'mdan oldingizlarmi? Men to'g'risi Xitoyniki va ko'rinib turibdi etiketkasi. Yana men bilmayman endi. Lekin to'g'ri yaxshi 40 mingga menimcha zo'r narx. Kommentariyada yozib qoldiring og'ana obunachilarimiz. Oltin ayabki 40 dan aqang. Ava. Aha. Inan. Olib ketganlar yana kommentariyani o'qib kelaversinlar. Yolg'on gap yo'q bizda, aldab yanqi netish yo'q, inan. O'g'il bolalarkan bu 40 ming so'm hammasi. Ha, cholurlar hammasi 40 ming. Ullu resmi so'rab turadilar. Inan. Bular ham 40. Hammasi 40 ming so'm. Ina bunachilar 40 ming so'm. Qizaloqlar uchun inaminilla baynan. Bular ham 40. Necha yoshgacha bor? Endi shu oltin 1 yoshdan 15-16 yoshgacha bor. 15-16. Inamin yirtiq so'rag'lar, yirtiqlar ham bor. Qiyqirik modalardan. Modnilardan, qarashing. Ashinilardan. Inamin ham bayna. Svetli giyadon desalar, mening svetlar ham bayna. Keyin inamin bayna. Uskiroq kiyzaman, yo'q. Ne giyin kerakmidi dedilar. O'tgan safar shuni inobatga olib, buniyalardan ham olib keldik yine. Bular ham 40 ming so'm. Ava. Keyin mening qizlara, iminlarimiz ham bor. Buni imini varianti ham bor. Hozir endi bular moda bo'ladi bu yil. Ullankina o'xshaydi ekan bu. Ullankina o'xshaydi, ava. Modasi. Hem giyin bo'lib turadi, qisib turmaydi, giyin bo'lib turadi, xushroq bo'lib. Ulli qizlar giyib turibdi, shuni kichkinasidan. 40 ming so'm, Ava, 40 ming so'm. Keyin minilar bayna. Bilanchasi?
40 ming so'm, hammasi 40 ming so'm Agabek. Salomat olun Yine altın hepke. Dim zornak. Şu buradan bilançasın. Bu ham 40 ming so'm. İş 40 ming mi? Ava, bu ham 40 ming. Zor. Hı. 40 ming. Streç narsa binan. Streç. Razmerleri bormi altın hepke? Bor razm. Bunlar ham bayana, shundan ham ko'p odam so'radi. Hı. Buni 1 yoshdan 4 yoshgacha bor. Buni razmeri. Hı. Keyin ham mini variantimiz bayna. Çolurlan vibur köpek ketip Bir ko'p, ava shuning uchun aytib turibman-ku, o'tgan safar qildim, narsa emas. Agar yo'q, yana shuni olib chiqibdi desalar, boshqa vajlar butun. Ben hayran qonim o'zi tikib berish narxi jasam ekan deb o'ylanib qolibman. 40 ming so'mdan endi barakasini bersin, dim zo'rnaq qo'yib tursiz. Shuning uchun obunachilarimizga, xalqimizga, jiyanlarimizga zo'r narx. Aha. Keyin Agabek yana nelar bor, ber. Trikolanchimi qo'yib berasiz? Trikolarimiz 40 ming so'm. Hamma narsa 40 ming Agabek bizga. Bir de hammasi 40 ming. Hamma narsa halol vaji. Keyin yubkalar bor, bunda har xil yubkalarimiz bor. Mhm. Yana. Mhm. Jajji Qo'shra yubkalar. bo'lib turadi bahorda giysa, qo'shra. Aha. Buni short xilisam bor. Bu ne xilisam bor, yubka xilisam bor. Mhm. Yana. Necha so'm qilib berasiz? 40 ming so'm. Bular ham 40 dan, ay? Ava 40 ming so'm. Ena bunacha. Yana Hammasi bu 40. jaketlar ham 40 ming so'm. Har xil sveti bor. Orqasidagilar ham 40 mingmi? Ava hammasi. Hammasi 40 ming so'm. Keyin ina bular bayna Agabek. Aha. Ha, oxir nechasini ekan? Ina ava. Ina. Bular ham 40 ming so'm. Keyin ullu razmerlari bor. Mana ya 15 yoshgacha bo'ladiganlari bor. Bular 50 ming so'm. Mhm. Ha, bular 50, ul razmer 50. Bu ullu razmer. Ha. Bir 15-16 yoshlar ham bo'ladi. Endi bular ina bu 1 yoshdan 6 yoshgacha bo'ladigani 40 ming so'm. Shunda 80 ming so'm üstü pestimga ketaveradilar. Ava, bir neni oladigan. Komplekt. Ava, komplekt olib. Ashunat narsa bo'ladi. Xo'p. Endi mina har xil koftalarimiz bor. Bir yandan o Bular yangiliklar bor. hammasi 40 ming so'm. O bo'shatib tashlabsiz-ku endi. Ava. Kurtkalarni olib ketdilar. Shuni aytaman. Daladilar kurtkalar. O, 40 ming. Yana bu dvoykamiz 55 ming so'm. 55 dan şu dvoykan bu. Ava, ishdan ham bor. Üstü pesti dvoyka 55 ming so'm. Hozir shuni olib ko'rsataman. Durun olib beramiz. Xo'p, ayna. Ayna. Bular trikosi bo'ladimi? Ava, ina bu usti. Mhm. Buni svetlari ko'p. Mhm. Bu qizlanki adashmasam. Ava, qizlanki, o'g'il bolanki bor, ina. 55 ming so'mdan dvoykan aydi. Men 80 mingdan turadim, ina. 55 ming so'm bu narsa. 55 ming so'm. Ina. Ina, imini sveta bor. Aha. Oq sveti bor. O'g'il bolalar uchun ina mini svetlar bor ina. O, Ronaldo. Ronaldo'niki ekan, ha. Bu jaketchasam men bu. 40 ming so'm. 40 ming so'm. Ava. Zo'r. Endi kurtchalar qayerga ketibdi birdan yordamdan. Ava, bir. Yengil Ularni kurtchalar. 40 berib beraman, ava. 40 ming so'm. Yengil ang kurtchalar. Endi bir jubbami nima bu? Yo'q, bu iminin bu kostyum bu. Ha, kostyummi? Aha. Bu ham 40 ming so'm. Shuri hammasi 40 ming Oltin so'm. aytcha, uni o'zim chiqib kelasiz. Ma'lum ayting, Allodan yurisiz shunchalik orzuyingizda. Buni giyan bag'asi emas menimcha, bu 40 ming so'm. tikpan bermasa kerak. O 40 ming. O bunacha birinchisi. Bu ham 40 ming so'm. Qarang, Agabekka ina bu kuri 55 ming so'm, ina bu xatar 55 ming so'm. Ha. Qani bular ina 80 na. Bular 80 ang. Bular ham ina 40 desangiz hozir videoni to'xtatib chekadim hozir. Bular 40 mingdanmi chekadim hozir. Bular Xitoyniki bular, ang. Ava, ana nelarni ko'rsating. Pekinniki 80 ming so'mmi? Ava, bular 80 ming so'm. İç Yo'q. halafaydır bular, sintifon emas. Ha. Hozir ham baribir sovuq qaytmadi-ku bunacha. Agar kerak bo'ladigan bo'lsa olaverasiz. Yo'q, podarka bo'lsam zo'r ketadi bu. Indikini olib qo'ysam, hali indiki 80 ming so'mdan kurtka topib olmaydi-ku. Ag'abek, keyin iminin nelarimiz bor? Bilyolar bor. Qiz bolalar uchun ham bor, o'g'il bolalar uchun ham bor ina. Tavaridim zo'r Xitoyniki. Mhm. Ina xatori bilan Ava. 40 ming so'm. Hammasimi? Sho'racha gelincha 40 ming so'm ina. Necha yoshdan necha yoshgacha bo'ladi uni bobida? Bu yerda 1 yoshdan Ava. to 7-8 yoshgacha bor. Ha, maktab bolasinacha, ang maktab yoshinacha. Sho'racha ina klientlar ko'rsin, shu yaqali xilsinachadan sho'racha. Ajratib qo'yasang Ava. 40 ming so'm. Hammasi 40 ming so'm. Hali ochilmalarimiz ham bor. 8 mart ham geyatini qizaloqlar uchun shular ham 40 ming so'mdan qo'yib berdim. Oq ko'ynakni 40 ming so'mdan. Ava, 40 ming so'm. Ina, bularni ham ina. Necha yoshgacha bor endi bu oltin ayibcha? Ina shular ina Menimcha 4 yoshdan bir 6-7 yoshgacha bo'ladi. giyib ko'rib olaveradilar Ava. qo'lda. Endi har qaysi qizning gavdasi har xil bo'ladi-ku, Ava, to'g'rimi? kimniki har xil. Shuning uchun Ina. men palon deb bilmayman. Shuning uchun ina. Kelib giyib ko'rib olaverasizlar. 40 ming so'mdan. Yerlarni ko'ring. Bu ishlab chiqarish emas. Sifatlisi bor. Ina, ava. Endi menimcha opa-singillar To'ylar ham kiyaveradilar. Nera giysa, masalan, ne-ku? Ava. Вечерний narsa. Mhm. Shular ham ina netib berdim. 40 ming so'm. 40 ming so'mdan qo'yib berdim. Salomat. Qizlar meni dilay-dilab giysinlar. Duo qilib qo'ysa Duo olding. qilib, ava.
aniq. Milliy sifatdagilarniki umuman. Xo'p, bu yerda göyneklar ham bor ekan-ku, ang? Gelin göyneklerimiz indi ular Özbekistan'daki sel kımmatırak o. Şu çuğlanın bakasını aytmayın koyuverin. O'zbekistonniki qimmatroq bo'ladimi? Xitoyniki arzonroq, ang? Ha, Xitoyniki indi şunu özünden ekkep durganımız için arzonroq net koy. Ko'proq ekkalasida, ob'yomda, ang? Ha, bularni hali kingelin göyneklerini xudo kalasa yo'la koyup beraman ekkelib arzon ulanam şu halk için. Tushirib beramiz, ang, uni chempionlarga. Qarang, ish vaqti, ish kuni necha oltin ayapga? İş vakti bizdeniki saat 9'dan 6'gacha. Birinchi kun ham ishlaymiz bize. Birinchi kun ishlaysizlar. Ha. 6, 7, 8 mart kunlari hamma dam olish bo'ladi, albatta hammani kutamiz. Oltin ayapga sizni savdongizga обязательно baraka, barakasini bersin. Zo'r narxlarni qo'yib berasiz. Sizga alohida rahmat. Rahmat. Og'a bekisini ham ishingizga omad. Rahmat. Salomat bo'ling. Savdongizga baraka. Rahmat.